yoki sadoqat va muhabbat sinovlari. Kamron va Shirinning taqdiri kutilmagan zarbalar orqali sinovdan o'tadi. Haqiqiy muhabbat qanchalik kuchli? 30 sentyabr 2025 yilda soat 7 da Mening yurtim kanalida Iffat serialining ikkinchi seriyasi chiqadi. Sevgi dramalarini yaxshi ko'radiganlar uchun haqiqiy topilma. Kamron va Shirin taqdirlari xiyonat va ishtiyoq girdobida bog'lanib shunday sinovlardan o'tadiki, tomoshabin yovuzlarga gazablanib ularning nozikligidan hayratlanadi. Iffat oddiy serial emas, sadoqatning bo'ronlarga bardosh haqidagi chuqur hikoya. Bu seriya yangi burilishlar va'da qiladi, vaqtni unuttiradi. Ssenaristlar muvozanatni mohirlik bilan ushlab turadi. Kamron oila intrigalarida sinadi, Shirin esa nozik ammo kuchli ruh bilan sevgisini himoya qiladi. Aktyorlar shunday o'ynaydiki, his-tuyg'ular to'g'ridan-to'g'ri yurakka uriladi, har replika shaxsiy og'riq yoki quvonchdek. Dialoglar o'tkir sharq she'ri va xalq donoligi bilan serialni chidamlilik darsiga aylantiradi. Sirlar fosh bo'ladi, Samarqand changidek havoda osilib, bu sehrli. Choy bilan kech ekran muhabbat yengadigan hikoya bilan jonlanadi.